Assalomu alaykum. Mening ismim Tuhrob. Men webni frontend yo'nalishida o'qiyman 3 oydan beri. Abza shu vaqtgacha HTML, CSS, Tailwind, JavaScript o'tdik. Hozircha doma keldik. Men sizlar hozir yasama maketimni ko'rsataman. Maketim shop, ya'ni kiyimlar do'koni. Header qismini ko'ramiz. Yana bu yerda magazinimiz, qidiramiz bu yerda. Hali JavaScript o'tmadik. O'tgandan keyin bir ko'rsataman, bilan ham kirib ishlatishni bosganda hozir bo'lgani hover holat berilgan. Bularimiz aktiv bo'lib turdi. Home'imiz esa shu tushuna turadi. Bu da yana hamisha aktiv bo'lib turadi. Yani. Bular ustunamanda aktiv bo'ladi. Knopkamiz hover holati 0.3 sekund berilgan hoverini bu qaydiramiz. Bu hamisha qatib turadi shu yerda. Nera borsam qatib turaveradi. Endi main qismiga keldik. Ya'ni kategoriyalarimizga. Bu kategoriyalarimizda kolleksiyalarda ko'ynak, shim, krossovkalarimiz bor. Bularni hozir kodda ko'ramiz. Feature product, unique coin collection. Ya'ni yangilar. Yani, bu yerda yangilarimiz bor. Yoqsa shu yerda o'zida xarita etishimiz mumkin va like bosishimiz ham mumkin. Bu yerda esa krossovkalar kolleksiyalarimiz. Bu yerda yangi new buyurtma berishimiz mumkin bulara. Bu yerda mana linklarga kirishingiz mumkin Instagram, YouTube, Google. Endi kodlarga kirib ko'ramiz. Navbarimizni ko'ramiz. Navbarimizda berilgan yana kodlar. Endi mainimizni ko'ramiz. İçine image berilgan bitin. Endi CSS'ni ham ko'ramiz. Endi feature product, ya'ni yangi kelgan product mahsulotlar ko'ramiz. CSS'ni ham ko'rib o'tamiz. Mana feature product hammasi centerak ikkilingan. Berimizda hover berilgan, ya'ni H2. Endi bannerimizga yetib keldik. Bannerimiz kichkinaroq. New. Yangi buyurtma berib oldir otalarimiz CSS'ni ham ko'rib o'tamiz. Bularimiz ham xuddi shuningdek centerak ikkilingan flexini, flex dekorasyonini qo'llatgan, ya'ni pastga qarab taxlanadi. Mana kodlarni ko'rishingiz mumkin. Keywords. Animatsiya berganman. Animatsiyani boshqatdan ko'ramiz sizlarni. Ko'rib turganingizdek, shunday chiqadi. Endi footerini oxirini ko'ramiz. Footerimizga kiradigan bo'lsak, mana CSS'ni ham ko'rib o'tamiz. Medialarimiz hali tayyor emas. Tayyorlab ko'rsataman uni. Ko'rib turganingizdek, mana tamam ya. Yaxshi bo'lmasa, qo'ldan kelgancha ishladim. Xudo xolosa, undan ham zo'rlanib ishlab ko'rsataman. JavaScriptlar ham ular ko'rsataman.